Yo, bismillah. Endi ozgina dars o'tamiz-da, keyin qolganini eshitamiz. Bugun inshaalloh sizlar bilan ong ostidan bloklar yechish haqida gaplashamiz, life management haqida gaplashamiz, 100 yillikka strategiya qilish. Alisa bilan Alisa mo'jizalar mamlakatida degan gap bor, kitob bor edi, ko'pchilik eshitgan, multfilmni ko'rgan. O'shanda o'rmonga keladi Alisa. Kelganda 3 ta yo'l chiqadi. Tepada daraxtda mushuk turgan bo'ladi. Ko'rgansizlar, ko'zi katta katta mushuk. Keyin Alisa so'raydi. Bu yo'llar qayerga boradi dedi. Mushuk aytadi, qayerga bormoqchisan o'zi? Menga farqi yo'q, qayerga borsam bo'laveradi desa, unda qaysi yo'l tanlashingdan tanlashingda farqi yo'q. Sen albatta qayergadir yetib borasan dedi. Hayotda konkret maqsadingiz bo'lmasa, aniq qayerga qarab ketayotganingizni bilmasangiz, qaysi yo'lda ketayotganingiz noma'lum bo'ladi. Как попало dedi, to'g'ri kelgan yo'l tanlashingiz to'g'ri keladi. Tushundingizmi? Yo sevgan ishingizni qilasiz bu hayotda. Yo qilayotgan ishingizni sevishga majbur bo'lasiz. Demak, boshladik. Bugun shu haqda gaplashamiz inshaalloh. Hazrati Imom G'azzoliy fikridan boshlaymiz. YouTube'da ko'p ko'rgansizlar. 4 ta narsa bor. Fikr, hissiyot, harakat, natija. Eshitgansizlar? Fikr hissiyotni keltirib chiqaradi. Hissiyot harakatga undaydi, harakat esa natijani keltirib chiqaradi. Shetda hozir hamma ko'zini yumadi, men gapirib ketaveraman, siz tasavvur qilasiz. Boshlang. Tasavvur qiling, qo'lingizda pichoq bor, taxtakach bor, limon bor. Sap-sara katta limon. Ko'z yumib turing, iltimos. I mana shunda o'rtasidan kessiz, mana suv chiqyapti limonni. Kessiz, yoniq tarafdagi bo'lakni oldingizda ne ağzınızı alıp geldiniz, karadınız, hedef şimdi mazak durup siz yeme açtınız, yiye başladınız. Harç, harç, harç gibi yapsınız, hani mazak, post bunu yapsınız da. Keyin bunu tepeye çıkarıp ağzınızı açıp bunu kıstınız, suyu akıp kete yaptı, pasken. Siz o işte sudan içi yapsınız. Keyin koyup koydunuz, keyin limonu da aldınız, onu hem harçlatıp yapsınız. Sizi nime bol yaptı, nime nasıl kıldınız? Kupçilikti, avtobucumayı, yani söylek bizler acil aldın da. Onun aslını bitti zor hususiyatı var. O reallik bilen hayalat farkı var mıydı? Bu nasıl cüde köp insanlarda aciz tamamı, bu cüde köp insanlarda kuşlu tamamı da. Siz bunu eğer işe talsayız, hayatınız asan o kadar, yaşayış asan o kadar. Bir ayol, ben lisede, Hulubiyotken peyitte, uxlashidan avvalda bankada suvni ichida qurbaqa turgan bo'ladi, baqa. Keyin uxlaydi, tushida o'sha qurbaqani yeb qo'yganini ko'radi. Bir sakraydi, og'ziga kirib ketganini ko'radi. Keyin shunday uyg'onib qaraydi, uyg'onib qarasa boyagi qurbaqa yo'q bo'ladi. Qurbaqa yo'q bo'ladi, keyin men tushimda og'zimga kirib ketdimi yo o'ngimdan og'zimga kirib ketdimi deb o'ylaydi-da, o'y boshlanadi shu ayolda. O'ylayveradi, o'ylayveradi, o'ylayveradi. O'ylab yurib, men ichimda qurbaqa bor, ichimda baqa bor, baqa bor deb kasal bo'lib qoladi. Kasal bo'lib ozib ketadi-da. Ozib ketadi, keyin keladi doktorga, men ichimda baqa bor, qurbaqa bor dedi. Haligi o'zi qilib ko'radi, baqa yo'q desa ham ishonmaydi haligi. Yo'q, olib tashlanglar deb qo'ymaydi. O'zi juda sillas qurib, ranglari oqarib ketgan ayol, keyin oxiri nima qilamiz dedi doktorlar, hop bitta narkoz berib yuboringlar, shunday yer haliga qorni yorib tik qo'yamiz dedi. Narkoz berib, qorni yoratdi, keyin yana qaytarib tik qo'yadi. Endi baqa-baqa yo'q. Bo'lganda ham hazm bo'lib ketadi uni. Keyin haliga uyg'onadi, endi qarasa tikilgan, xudoga shukr dedi. Keyin ko'chada yurib, rangroy kirib qoladi-da ancha. Shunday ancha hali to'lishib ozib ketgan qiz hali ranglar kirib, keyin bir kuni bitta joydan o'tib ketayotganda ikkita hamshira gaplashayotganini eshitib qoladi bozorda. Bizda bir g'alati bir haligi ayol kelib qoldi. Uni uxlab yotgan ekan baqani ko'ribdi, qorniga kirib ketibdimi allam bola, keyin doktorga keldi, doktor shunday ochdi, yana tikib qo'ydi dedi. Keyin haligi o'x baqani olmagan ekan-ku nomardlar dedi. Haligi yana ozib ketdi-da oqarib. O'zi bu tragediya edi, sabab oxiri o'lib qolgan edi o'shani. Qarang, ongasizda nimalar bor? Ongasiz sizni fizik holatingizga qanaqa ta'sir qiladi?